بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصلنا الأصلنا برشلا. أصلنا ورثته عباس بن عبد المطالب كان باردا. أبا سلمة عبد المطالب نهارته وكان جادا يقنا داملا. ونا قدامك كراترشودة. nahif bo'lgan oriq bo'lgan kichkina jussali bo'lgan abdulloh ibn masud roziyallohu anhu qo'lidan ushlab sudrab kelardi yana ibn masud uni qo'lini ushlaganligidan joni og'rigandek kelar edi qiylanib odamlar hayron bo'lishdi ibn masud qanday qilib buni asr qilib oldingiz desa ibn masud javob berdiki "Ha bilmayman borib qo'lidan shunday ushlavdim opam ham kelyapti erchib deydi ibn abbosdan so'rashdi shu kichkinaga qanday taslim bo'lding degdi qo'limdan kelib shunday ushlaganida sindirib yuboradigan darajada qattiq ushladi da. og'riqdan ochib kelyapti orqasidan deydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassalam uni so'zini eshitib turib abbos payg'ambarimizn amakisi ey ibn masud g'ururlanib ketmang dedi uni asr olayotganingizda sizga farishta yordam berdi dedi bu jangda farishtalar felan qatnashganlaridek asr olishlikda ham ularga yordam berdi mushriklarni maskari mu askari turgan joyda bir katta chuqur bor edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu kuni qatl qilingan mushriklarni jussalarini shu chuqurga uloqtirishlikni buyurdi 70 kishi edi ular mushriklardan 70 tasi qatl qilindi 70 tasi asir olindi bu chuqurga payg'ambarimiz keyinchalik Abu abujahlni uqba utiba shayba Walid ibn vali utba ibn xolis hammasini uloqtirdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam asrlarni ushlab turganlarida aytdilarki agar dedilar mutaym ibn adiy tirik bo'lganida mushriklardan bo'lgan mut ibn adiy tirik bo'lganida -adi va mana bularni asrlarni mendan so'raganida u uchun men ozod qilib berardim dedi nimaga mushrik uchun ozod qilib berardim payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning amakilari abu tolib vafot qildi hadicha onamiz vafot qildi makkadalik davrida abu tolibni himoyasida edi payg'ambarimiz shuning uchun qurash payg'ambarimizga aziyat olmas edi endi abu tolib o'tgandan keyin himoyachisi qolmadi odamlardan bo'lgan qurash payg'ambarimizga makkada da'vat qilishlikni man qilib qo'ydi shunda rasululloh toifga borib da'vat qildilar va qaytib keldilar qaytib kelib makkaga kirgani xavotirda turdi chunki to'g'ri kelgan odam payg'ambarimizni qatl qilib qo'yishi mumkin edi payg'ambarimizni himoyasiga olgan birorta odam yo'q edi shunda makkani tashqarisida turib payg'ambarimiz zayd ibn holisani kirgizdi abu Buxtor ibn hishomni oldiga bordi muhammad sallallohu alayhi vasallam sizdan himoya so'raydi dedi. Qurayshni ziddiga men himoya bermayman dedi hakim ibn hizomni oldiga bordi undan himoya so'ratdi u ham bermadi Mut'im ibn adidni oldiga kelib muhammad alayhissalom sizdan himoya so'ray deganda mayli kirsin meni himoyamda u dedi muhammad meni himoyamda dedi payg'ambarimiz uni himoyasida makkiga kerdi mana avvalgi darslarda aytib o'tganmiz endi payg'ambarimiz ana shu mushrikni qilgan yaxshiligini eslab aytyaptilarki agar mut ini tirik bo'lganida mendan mana bu asrlarni so'rasa men albatta u uchun ularni ozod qilardim deydi demak payg'ambarimiz mushrik bo'lsa ham uni qilgan yaxshiligini qadrlayapti uni yaxshiligini unutmayapti bu siz bilan bizga ibratli bo'lgan narsa uzoq muddat foydalangan bo'lamiz birla do'st bo'lgan bo'lamiz tijorat qilgan bo'lamiz bir arzimagan bir sabab bilan o'rtamizga sovuq shel tushib qolsa avvalgi qilgan hamma yaxshiliklarni shunday yo'q qilamizda yomonga qoratliqqa chiqarib qo'yamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam asrlarni ko'zdan kechirar ekan, ularning ichidan ikkitasiga ko'zi tushdi nazribn haris nazribn haris bu asli Qurayshlik xiroga ketib ana shu joyda eskilardan qolgan afsonalarni fors podshohlaridan qolgan afsona ertak hikoyalarni o'rganib kelgan edi payg'ambarimiz makkada odamlarga islomni da'vat qilib islomga odamlarni da'vat qilib qur'on tilovat qilib bersa ibn haris bu buyoqqa kelinglar derdi bu yoqqa kelinglar unga quloq solmanglar men undan ko'ra chiroyli narsani gapiraman sizlarga deb ana shu afsonalarni gapirardi aytardiki bima muhammad khayrun minni muhammad nimasi yaxshi mendan u ham asotir afsonalarni gapiradi men ham afsonalarni gapiraman Va derdi vaqolu asotiruni qur'onda nechi o'rinda asotiril avvalin degan so'z kelgan bo'lsa bu nazrimni harisga berilgan javob edi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ali roziyallohu roziyallohuga buyurdi nazirimi harisni asrlarni ichidan chiqib qatl qilindi so'ngra payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam uquba ibn Abi muaikga ko'zi tushdi bu kim edi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam makkadalik davrlarida sajda qilib turganlarida ichi chovoqlarni olib kelib yelkasiga tashlab qo'ygan edi bu payg'ambarimiz salallohu alayhi vassallamni bo'g'ib muborak yuzlariga tupurgan edi payg'ambarimiz aytadilar bu meni oyog'i bilan ezib turganda sajda qilib turganimda ko'zimga o'lim ko'rindi deydi yana pay'mbarimizni qo'shnisi bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning eshigining tagiga uydagi alarni axhlatlarini olib chiqib tashlab qo'yar edi uni osib sobit roziyalloh shunday sudrab qatl qilgan olib chiqib ketayotganda ey muhammad menga ham qurashga qilgan muomalani qilmaysanmi agar qatl qilsang hammasini men ham qatl qil agar ozod qilsang ozod qil agar fidya kerak bo'lsa fido kerak bo'lsa fidoni ham beray nimaga hamma qulashga qilgan muomalani qilmaysan dedi? chunki sen falon falon ish qilgansan Alloh va rasuliga qattiq dushman bo'lgansan dedi osiin sobt olib chiqib asarlar qatoridan bo'lsa ham olib chiqib qatl qildi demak ba'zi bir mushriklarni payg'ambarimiz avf qilgan bo'lsa ba'zilarini yaxshiligini unutmagan bo'lsa ba'zilarini kechirmagan chunki kechirilmaydigan odamlar edi bular chuqurga tashlashligi uchun uma halafda ham sodirab olib kelishdi hamma yog'ini jarohlab tashlagan edi jarohatlashgan edi lekin hali joni chiqmagan edi uni ham chuqurga tashlashliki uchun so'dirab kelishayotganda go'shlari bo'linib ketadigan bo'lib qoldi uzilib uzilib ketdi go'shlari. payg'ambarimiz o'sha joyda qoldiringlar yerni ustida turganida toshlar bilan ko'mib qo'yiglar dedi so'ngra payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ana shu yetmishta mushrikning jussasi tashlangan chuqurni oldiga bordi bu abu jahl vafot abu jahl rib tashlangandan keyin va ularga qarab turib o'lib sasib yotgan jussalarga qarab turib ey amr ibn hashom ey utba ibn robiya ey shaba ibn robiya ey uqba ibn abi muayid ey valid ibn utba nonma nom mushriklarni sayyidlarni otlarini haqqo men dedi payg'ambarimiz o'liklarga qarab robbim va'da qilgan narsani haqligini topdim dedi men g'olib bo'ldim ustilardan sizlar ham xudolaringiz robbilaringiz aytgan narsani haqligini topdinglarmi dedi Umar ibn hattob payg'ambarimizni oldida turib "Ya rasululloh ha bu sasib turgan justalarga gapiryapsizmi ular eshitadimi deb hayron bo'lib so'radi shunda payg'ambarimiz aytdilar ey umar ey umar ular sizdan ko'ra meni yaxshiroq eshitishadi dedi chunki endi gapira olmaydi endi javob qaytara olmaydi endi harakatlana olmaydi faqat eshit oladi endi sizdan ko'ra ular meni yaxshiroq eshityapti dedi bir zarbada qurash saidlari kufrning boshliqlari bir zarbada hammasi halok bo'lishdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam madinaga xabar yetkazishlik uchun ikkita sahobasini jo'natdi bu vaqtda qurashdan tirik qolganlari qochib makkaga qarab ketar edi birinchi bo'lib makkaga haysuman ibn Abdullah al huzoiy ismli kishi yetib bordi yetib bordida nima xabar keltirding deb so'rashganida abu hakam qatl qilindi utba qatl qilindi Shayba o'ldi valid o'ldi deb nom nom aytishni boshladi quroshlilar bu xabarga ishonishmadi u shu so'zni aytib turganda safvon ibn Umayya nandaroqda o'tirgan edi umay halaf o'g'li bu aynib qolibdi dedi bu kallasi aynib qolibdi dedi men haqimda so'ranglar nima der ekan degdi safonga nima yani qildi degdi nima qiladi safonga o o'tiribdi dedi Ya yani shundan ma'lum bo'ldiki bu aql xushi joyida edi uni gapiga ishonganlar bo'ldi shubhalanganlar bo'ldi inkor qilganlar bo'ldi lekin vaqt o'tishi bilan qochib kelayotgan qo'shnin adadi ko'payib makkaga kelganlar soni ko'paygandan keyin uni aytgan gaplari haqligi ma'lum bo'ldi endi qurashning sayyidlari bir dufada bir zarbada hammasi qatl qilindi endi makkada sayyidlarning oqsoqollari hisoblangan ikkitagina odam qoldi makkaning kattalaridan abu Sufyon va abu lahab qoldi abu Sufyon ibn harb hukmni qo'liga oldi hukm e'lon qildi aytdi hech kim yig'lamasin dedi va hech kim asrlarni ozod qilgani fidosini ko'tarib bormasin dedi abu lahab o'zini ukasi abbosni uyiga bordi abbos ibn abdul muttolib abu lahab abdul abduluzzo ibn abdul muttolib aka uka abu lahab o'zini ukasi abbosni uyiga bordi abbos haqida biror bir xabar bormikin deb uning ayoli ummu fazilni oldiga borganida bir badrda qatnashib qaytib kelgan kishi ularga bo'lgan narsani aytib berayotgan edi u yerda abu lahab ummu fazil va abu rofi bor edi abu rofi abbosning ozod qilgan quli mavlosi edi musulmon edi lekin islomini bildirmagan edi abu lahab so'radi musulmonlardan sizlarga eng ko'p azob yetkazgan kim bo'ldi ki dedi ko'kragiga tuyaqushni parni ilib olgan bizga juda bir qattiq azob berdi dedi kim ekan u dedi hamza ekan dedi hamza ibn Abdul Muttolib. so'ngra abu lahab so'radi qanday qilib yengilib qoldinglar buncha adat bilan desa bilmayman bizni ustimizga oppoq libos kiygan shunday bir jangchilar keldiki allohga qasam ularni ro'parsida hech kim turolmaydi dedi bu gapni eshitib turib abu rofiy shijoatlanib ketib u farishtalar de ubordi un, abu abulahab unga qarab turib sen qanday farishtalar deysan yo sen ham ular bilan birlamisan deb uni urib ketdi qattiq urib ketdi ummu fazil o'zini mavlosini ajratishlik uchun har qancha harakat qilmasin eplaolmadi shunda abu rofiy hushidan ketib qolguncha urdi abulahab shunda ham to'xtamayotganini ko'rib umum fazlid katta bir ustunni oldida borib turib Abu Lahabni boshiga urdi Abu Lahabni boshiga urdi. shu yegan kaltegi va Badr yetgan musibati sabab uydan chiqa olmay qoldi unga bir kasal yetdi Abu Lahab payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni amakisi edi rasululloh sollallohu alayhi vassallam tug'ilganida xursandchiligiga cho'risi siz jiyanli bo'ldingiz ukangiz o'g'il farzand ko'r deganida ozodsan deb o'rganadi. Payg'ambarimiz tug'ilganda shunaqa xursand bo'lgan edi Abu Lahab. lekin payg'ambarimiz risolat olib chiqqanda birinchi bo'lib dushmanlik qilganlardan bo'ldi Kunlarda birda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam toqqa ko'tarilib vo sobaha vo sobaha deb qichqirdi ya'ni dushman kelganda aytiladigan qichqiriq hamma yugurib chiqdi nima bo'lyapti nima bo'lyapti sodiqul amin vo sobaha deb chaqiryapti bunaqa ish qilgan emas, demak bir ish bo'lib shekilli bu davatni avvalida nima bo'ldi deganida de? payg'ambarimiz aytganki agar mana shu tog'ni orqasida sizlarning ustinglarga bostirib kelgan bir qo'shin tayyor turibdi desam ishonasizlarmi deydi ular aytadi ha sizdan hali shu kungacha biror marta yolg'on gap eshitmaganmiz desa unda guvoh bo'linglar men sizlarni allohning alamli azobidan ogohlantirish uchun kelgan payg'ambarman dedi deganda de, shunda de, abu lahab turdi amaksi. De, tabbanlak dedi "Ey, qo'ling qurusin" dedi mana shu narsa uchun bizni jamladingmi dedi tabbanlak qo'ling qurisin dedi olloh taolo masad surasini nozil qildi abu lahabning qo'llari qurigay halok bo'lgay aniqki u quridi halok bo'ldi mol mulk ham kasb qilib topgan narsalari ham unga osqotgani yo'q yaqinda u va uning o'tin orqalagan bo'ynida pishiq toladan eshilgan arqon bo'lgan xotini lovullab turgan alangali do'zaxga kirajak o'zi ham ayoli ham jahannamga kiradi qurash mushriklaridan bitta abu abulahabni ismi qur'onda zikr qilindi tabbatyada abiilahabi vatab uni ayoli ummi jamil binti harb abu sufyon ibn harni singlisi abu lahabga bir yuqumli kasal chiqib yetdi shiydi keladigan bo'lib qoldi o'zini o'g'il farzandlarini ko'pligi bilan faxrlanadigan abu lahabni birorta farzandi yoniga kelmay qo'ydi ko'chaga ham chiqarishmay qo'ydi kasaladan yuqumli bo'lishidan qo'rqib kasalidan qomab qo'yishdi bir qancha vaqt o'tdi kasal bo'lib o'ldi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamni o'g'li ibrohim vafot qilganida botara muhammad deb chiqqan edi mushriklarni <laughs> oldiga muhammadni orqasi qirqildi dedi bir dona o'g'li qoluvdi u ham o'ldi dedi abtar degan oyat javob bo'ldi muhammad alayhissalom sizning orqangiz uzilmadi balki dushmanlaringiz orqasi uzildi dedi uni qo'li quridi kasalligi yetdi xonasiga qamab qo'yishdi shu yerda o'lib bir necha kun qolib ketdi hatto hidi kelib ketdi sasib de, ketdi chunki Alloh taolo aytyapti kasb qilgan narsasi ham bola chaqasi ham asqatmadi odamlar abu lahabni bolalarini ayb qilishdi uyat qilishdi qanday qilib otanglardi ko'maysizlar dedi de yuqib qolishidan qo'rqamiz yuqib qolsa ham ko'manglar dedi shunda odamga o'xshab yuvishmadi uni uzoqdan turib suvni sochib sochib ustiga bir narsalarni tashlab shu yotgan joyiga turgan joyiga ko'mib qo'yishdi mana shunday tugadi payg'ambarimiz sallau alayhi vasalamga amaki yaqin kishi bo'lishiga qaramasdan kufrda o'tib ketdi bugun inshaalloh asrlar haqida gaplashamiz asr tushganlardan suhayl ibn Amr. bu Qurayshning xatiblaridan edi suhayl ibn Amrni asrlarni orasida turganini ko'rgan Umar ibn hatto xursand bo'lib ketdi Ya rasululloh bu suhayl Qurayshning xatibi ruxsat bering bo'yinni uzib tashlay rasululloh uni tinch qo'ying dedi Ya Rasul, ruxsat bering bo'lsa tishlarini sug'urib olay bittalab dedi qaytib sizga qarshi musulmonlarga qarshi gapira olmay qolsin dedi payg'ambarimiz uni tinch qo'ying ehtimol u kelajakda bir bir mavqifda ki siz buni bilmassiz dedi shunday qilib suhayib ibn Amr ham qilinmadi tishlari ham sug'urilmadi haqiqatdan keyin birodarlar keyin suhayib amir islomga kirdi islomi chiroyli bo'ldi payg'ambarimiz vafot etganda butun arablar dindan qaytib ketdi faqatgina uchta shahar sobit turdi iymonda madina makka toif makka bilan Toyif islomga keyinroq kirganiga qaramasdan ke sobit turishdi işte. makkadagilar ham boshqa arablar dindan qaytayotganligini eshitib murtadligi haqida so'z ketayotganda suhay ibn Amr payg'ambarimiz aytganidek bashorat berganidek o'rnidan turib ularga shunday bir qattiq xutbalarda aytib islomga hammadan keyin kirib birinchi bo'lib chiqib ketasizlarmi deb shu mazmunda qattiq bir xutbalarni o'qib ularni islomda qolishiga sabab bo'ldi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam madinaga bu xush xabarni yetkazish uchun ikkita sahobani jo'natdi abdulloh ibn abi Rawoha va zayd ibn Xorisa. bu ikki sahoba payg'ambarimizni tuyasini minib ketishdi Madinaga kirgan paytda ularni bu xush xabarni tarqatishi ajib bo'ldi fosiq abu jahl qatl qilindi Uqba qatl qilindi utba qatl qilindi Xoris qatl qilindi odamlar o'zi musulmonlar uch yuz musulmon karvonni yo'lini to'sgani chiqib ketganda o'tirishibdi birdaniga kufrni boshi bo'lgan qurayishni eng ulug' sayyidlarini bir chekkadan nomi aytib qatl qildi. hech kim tushunmadi odamlar orqasidan erchib ketishdi Tafsilotni aytishmadi bular falonchi qatl bo'ldi bukunchi qatl bo'ldi deb ketaverdi munofiqlar madinadagi kofirlar yahudlar ishonishmadi aytishdiki yo'q xabar bunaqa emas muhammad qatl bo'ldi deyishdi dalili muhammadni tuyasini minib kelishdi mana madinanin ishi tarqab ketmaslik uchun bu gapni gapirishyapti dedi munofiqlardan bittasi bir musulmonga kelib turib shu gapni aytganida boyagi musulmon aytdiki agar bas qilmasang bu so'zingni rasulullohga aytib beraman dedi keyin bas qildi bu rasululloh va sahobalar asrlarni olib kelishdi va maslahat so'ldi payg'ambarimiz nima qilamiz abu bakr siddiq roziyallohu aytdiki yo rasululloh bular qabilamiz o'zimizni qarindoshlarimiz bularni qatl qilmaylik shoyad olloh bularni av qilsa ya'ni iymonga kelib qolishsa dedi fidosini olib qo'yib yuboraylik dedi umar ibn hattobdan so'radi yo rasululloh dedi bular dedi sizni qiynashgan dedi yurtinizdan quvishgan dedi ashoblaringizni o'ldirib azoblashgan dedi meni rayim abu bakirni raidaqa emas dedi menga falonchini bering dedi asrllardan o'zini ulug'idan bir kishini bo'ynini o'zim uzay dedi aqil ibn abi tolibni ali ibn abi tolibga bering ali o'zini akasi aqilni qatl qilsin va har bitta musulmon o'zini mushrik bo'lgan asr tushgan qarindoshini o'zi qo'li bilan qatl qilsin chunki bilsin mushriklar bizni qalbimizda ularga nisbatan zarracha shafqat yo'q dedi payg'ambarimiz umarni hattobni bu taklifidan cho'chib ketdi ya'ni qayerdan bunchalik qattiqlik beshafqatlik lekin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam abu bakrni rayini oldi rayini olib makkaga odam jo'natdi ya'ni asrlaringlarni ozod qilib ketgani kelinglar deb abu bakirni rayi bilan asrlar pul berib o'zlarini ozod qilib ketishlikka imkon topishdi ertasi kuni mana shu fikrdan keyin umar hatto payg'ambarimizn huzuriga kelsa rasululloh va abu bakr o'tirib yig'lashayotgan bo'ladi yo rasululloh nimaga yig'layapsizlar aytinglar men ham sizlar bilan qo'shilib yig'lay deganda asrlarni ozod qilishlik haqidagi birodarlaringizni bergan taklifi meni yig'latyapti dedi ya'ni bu narsa noto'g'ri bo'libdi dedi oyat nozil bo'lgan edi menga dedi, dedi. sizlarga beriladigan azob ya'ni berilishi mumkin bo'lgan azob mana bu daraxtdan ko'ra yaqinroq qilib ko'rsatilidi dedi mumkin emasedi ekan ya'ni umar roziyallohu xudo taklifi to'g'ri edi Alloh taolo qur'onda shunday oyatlarni nozil qildi Ma kana linabiyyin an yakuna lahu hatta yuskhina fil ard. Turiduna dunya vallohu vallohu yuridul azizun hakim biron payg'ambar uchun to yerda g'olib bo'lmagunicha asr olish joiz emas edi ey mo'minlar sizlar dunyo narsalarini istamoqdasiz olloh esa oxirat ne'matlarini sizlarniki bo'lishini istaydi olloh qudratli hikmatlidir agar ollohning hukm azaliysida bilmasdan qilgan xatoni kechirishligi yozilib qo'yilmaganida edi albatta sizlarga tovon olganlaring sababli ulug' azob yetgan bo'lar edi agar <laughs> bilmasdan <laughs> qilgan gunohni kechirishlik meni kitobimda yozib qo'yilmaganida mana shu fidoni tovonni olganinglarga sizlarga bir azob yetar <laughs> edi dedi keyingi olatlarda <laughs> Alloh taolo musulmonlarni afv qildi va g'animalarni yeyishlik halol bo'ldi. Fakulu mimma halalan wattaqulloh innalloha bo'ldig'ofuru rahim endi o'lja qilib olgan narsalaringizni halol pok holda yeyaveringlar va allohdan qo'rqinglar albatta alloh mag'firatli mehribondir asrlar o'zlarini ozod qilishlikni bitta yo'li aytilindi agar mablag'i bo'lmasa asrda agar u o'qish yozishni bilsa musulmon bolalardan 10 tasiga o'qish yozishni o'rgatib qo'ysa ozod bo'lib ketaveradi dedi ilmi bor odam o'qitib qo'ysa pul bermasdan ozod bo'lib ketsa ham bo'laveradi asrlarni ozod qilishlik davom etdi makka bilan madina o'rtasida odamlar borda keldi ko'payib qoldi faqatgina abu Sufyon bolasini ozod qilishlikka shoshilmadi chunki hech kim pul olib bormasin hech kim yig'lamasin deb hukm qilgan edi endi o'zini hukmini o'zini so'zini sindirishni xohlamadi payt boylab turdi bir musulmon kishi Makka ga umra qilishlik uchun borundi hit haligini bog'lab qamab qo'ydi Quraysh, qurash e Abu Sufyon, umraga kelgan odamni qamab qo'ysang ha bu jaziraga tarqasa bu xabar e hech kim haj qilgani kelmay qo'yadi dedi kelmasa ham mayli dedi ham bolamni o'ldirishadi ham molimni olishadimi dedi uni bitta bolasi qatl bo'lgan bo'ladi jangda ikkinchisi asir tushgan bo'ladi ham bitta bolamni yo'qotay yana ikkinchisini ozod qilishi uchun pul beraymi dedi meni bolamni qo'yiyoshmasa qo'yyuormayman buni dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uni o'g'lini pulsiz fidosiz qo'yib yubordi abu sufiyan bu musulmon shunday qilib bolasini ozod qilib oi abul os ibn robiya asrlardan bu kishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning kuyovi bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning katta qizi zaynab bint muhammadning kuyovi abul os hadicha onamizni jiyani bo'ladi zaynabga uylanganidan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lganidan keyin abul osga xotinini qo'yib qaytarib ber otasiga otasi shu qizlar bilan ovora bo'lib qolsin deb undan qattiq talab qilganda rozi bo'lmagan edi abu abulahadni ikkita o'g'liga amakisini o'g'li amakisi abulahadni ikkita o'g'liga payg'ambarimizni qizlari ruqoya bilan kulsum xutba qilingan bo'ladi payg'ambar bo'lgandan keyin ikkala xutbasi buzadi ol qizingni qizingga uylanmaymiz deb payg'ambarimiz juda bir xunuk muomala qilishadi shularni qatorida sen ham xotiningni haydaysan deganda quloq solmagan edi payg'ambarimiz hijrat qildi zaynab bin muhammad makkada qolgan edi hal bu vaqtda mushriklarga nikohlanishlik harom emas edi abul os jangga o'zini qavmini qavmidan ajrab qolish holiiga kelgan edi jang qilishlikka hech qanday rag'bati yo'q edi va hech qachon makkada musulmonlarga nisbatan biror bir ishn qilmagan edi abul os ibn robbiyni ozod qilishlik uchun hech kim pul jo'natmadi shunda zaynab roziyallohu anho o'zida bor narsani to'pladida u to'plagan narsani ichiga nikoh kechasi kuni hadicha onamiz hadya qilgan mo'nchoq marvaradni solib qo'ydi Payg'ambarimiz oldiga asrda ozod qilish uchun kelgan mablag' qo'yilardi mo ma falonchini fidosi derdi mo falonchini fidosi der edi abu os ibn robiyni fidosi deb qo'yishganida zaynab yuborgan mo'nchoqqa payg'ambarimiz ko'z tushdi va yig'ladi payg'ambarimiz chunki bu munchoqni ko'rishligi bilan hadisha onamiz yodiga tushgan edi chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vaalamni birinchi ayoli hadischa onamiz birinchi bo'lib iymon keltirgan payg'ambarimizga eng ko'p yordam bergan o'zini molini olloh vor yo'lida fido qilgan hadisha onamizni esladida yig'ladi so'ngrir aytdilarki agar xohlasanglar dedi zaynabni asirini ozod qilinglar dedi agar ko'nsanglar jo'natgan narsalarni ham qaytarib berib yuboringlar dedi va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ikrom sifatida sahobalar fidosiz fidosiz abul osni ozod qilishdi abul osga ketayotganda bitta shart qo'yildi borganingda zaynab roziyallohu anhuni madinaga jo'natib yuborasan dedi shu shartga ko'nib abul os ketdi uyiga bordi zaynab roziyallohu anhuni yo'lga keraki bo'ladigan hamma narsalarni tayyorladida tashqarida makkani tashqarisida payg'ambarimiz ikkita odamni sahobalardan ikkitasini jo'natgan bo'ladi zaydi bilan bir ansor edi o'zini ukasiga olib borib topshirasan shularga dedi ukasi olib borib topshirdi shunday qilib zaynab roziyallohu anho ham madinaga qaytib keldi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan jibril kelib so'radi ey muhammad sallallohu alayhi vasallam badrda qatnashgan sahobalar boshqa sahobalarni orasida qanday bir manzilati bor ular qanday odamlar boshqa sahobalardan degdi payg'ambarimiz ular bizning eng afzallarimiz dedi sahobalarning eng yaxshilari dedi jibril fariştalar ham aytdi xuddi shunga o'xshagandek badrda qatnashgan farishtalar ham farishtalarning eng afzallari dedi bu kuni olloh taolo Taqal furqonm deb nomladi ya'ni haq bilan botil ajragan haq bilan botil ajragan kun bo'ldi bu jangda qurashning eng katta saidlari bir dumada qatl qilindi va bu bilan islomni shavkati azamati kuchaydi ansorlardan bir yosh yigit badrda qatnashgan edi madinaga qaytib kelganda jang qanaqa bo'ldi deb so'rashdi so'rasa hali yosh yigit qanaqa jang dedi qanaqa jang dedi bordik uchrashdik bari qari chollarligini topdik chopdik chopdik qaytib keldik dedi deganida payg'ambarimiz sallllohu alayhi vasallam unday demang dedi ola ekanmala Unda demang ular malolar dedi malol degan kalima o'zini qavmini eng ulug' insonlari ular o'zini qavmini malollari dedi darsimizni abu jahl bu ummatning fir'avni bo'lgan abu jahlni maqtal haqida gaplashib tugatamiz abu jahlni qatl bo'lishligi Aki uka uni turgan joyda zarba berib yerga yiqitganda o'lmagan edi Mushriklar tarqab qochib ketishdi abu jahl haqida xabar yo'q Payg'ambarimiz pay'ambarimiz sollallohualayh vassallam abu jahl haqida xabar topib deb buyurdi o'ldimi qoldimi mushriklar mü, ko'tarib olib ketdi, buni hech kim bilmas edi shunda Allohning taqdiri makkada ibn masud roziyallohu anhu bir urib qulog'ini yorib tashagan edi abu jahl xuddi shu ibn masud roziyallohu aan topib bordi abu jahl qon oqqan quvvatdan ketgan qimillamaydi, ko'zi ham ko'rmay qolgan ustida bir odamni kelganini ko'rib kim yengdi deydi ibn masud olloh va rasuli ey ollohni dushmani dedi g'ururni cho'qqisida zarari yo'q deydi zarari yo'q chunki meni deydi o'zimni qavmdoshlarim qatl qilishdi deydi boshqalar qatl qilmadi bu sharaf men uchun deydi o'lyapti lekin cho'qqisida g'ururini kibrni cho'qqisida shunda ibn masud roziyallohu anhu uni kallasini tanasidan ajratishlik uchun ustiga unday o'tirganida engishganida jahl bunday ko'rib tanib qoldida e dedi sen bizni qo'ylarimizni boqib yeradigan cho'ponmiding deyapti ibn masud ha desa g'ururni qarang ha xursand bo'l ey cho'pon tog'ni ustida o'tiribsan sen, sen deydi <laughs> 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 kallasini tanasidan ajratib rasululloh sallhu alayhi vasallam oldiga sochidan ushlab so'darab olborai oboradida shunday uloqtiradi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ey ib masul bu nima deydi kim bu deydi desa yo rasululloh bu abu jahl deydi payg'ambarimiz llhladi la ilaha illahu yagona bo'lgan ollohni nomiga qasam abu jahlmi bu deydi desa la illaha illahu ollohni nomiga qasam abu jahl xursandchiligidan payg'ambarimiz hajda qiladi so'ngirn aytdilarki bu bu ummatning fir'avni dedi اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته